Yo bola barchaga salom sizlar bilan men Qadiri Samuray bola. Bugungi videomizda biza ko'rib turganda mana bu zavod ochib qo'yganman bola. Bu zavodimizda biza klaviaturalarni, knopkalarni tozalab turib bola o'zlarimizga aytib qo'yib, o'zlarimiz pul ishlashni boshlaymiz bola. Ko'rib turganda menda 1 2 3 4 5 6 ta klaviatura bor va bularni men tozalab o'zimni ba'zanga olib kelib qo'yib qo'yganman bola. Mana shu polnosti klaviaturalar bilan to'ldiradigan bo'lsa, menga har bitta klaviaturani bosganim uchun pul beradi bola. Shuning uchun men pul ishlashimiz uchun bola biza mana bu yerda klaviaturalarni aniq qilishimiz kerak, tozalashimiz kerak. Bizda mana sovun bor, sovunimizni ham 50% ishlatib bo'lganman bola. Men yana 3 4 5 ta knopkaga tozalay olaman bola. Mana qilib knopkalarni tozalashimiz kerak bo'ladi. Mana shunaqa knopkalarni tozalaganimizdan keyin mana bu yerga qo'yib olamiz bola. Yaxshi. Shunaqa qilib bola knopkalarimizni to'ldirib tashlashimiz kerak. Agar 4,5 minut yig'ilgan bo'lsak, mana bu yerda zonamizni kattalashtirsak ham bo'lar ekan. Va mana bu yerda qanaqadir yana bitta, bu yerda biz sovun olar ekanmiz. Bunga sovunni botirib olsa bo'lar ekan. Yo'q. Buni qo'limizdagi narsani sovunga yana botirib olishimiz uchun ancha pul kerak ekan. Qarang, buni hozir sotib olishimiz kerak yangisini. Yangisini sotib olganimizdan keyin uni sovunga aniq qilib olamiz bo'la. Rollni bosamiz, qani ketsa yangi sovun aniq qilamiz, u o'shanga buni botirib olamiz. Oy, bizda yaxshiroq sovun paydo bo'ldi. Endi bu menimcha tezroq tozalasa kerak, yana bilmadim, tozalab ko'ramiz. Shokolad rangli aniq klaviaturalarni tozalar ekan bu. Yaxshi. Bu qanchadan berar ekan? Har bitta bosganimiz uchun bu shokolad rangli 30 dollardan berar ekan. Ancha zo'r. Menga juda ham yoqdi. 4 ga pulimiz yig'ildi. 4,5 ga qilib qo'yamizdagi noz bo'ldi. Mana bu yangi zonani ochib ham qo'yamiz bo'ldi. Let's go. Hoppa, yangi zonani ochdik. Uy, yaxshi. Endi biz juda ham ko'p klaviatura qo'ysak bo'lar ekan bolalar. Mana bu yerda bolalar har bitta tozalagan knopkamizni knopkalar chiqish ehtimolini ko'paytirsak bo'lar ekan. Ya'ni bizga mutatsiyalik knopkalar, ya'ni sekundaga ko'p pul beradigan knopkalar kerak bo'lsa, mana uni kuchaytirar ekanmiz bolalar. Mana bu yerda o'zimizga ishchi olsak ham bo'lar ekan. 500 dollarga o'zimga ishchi oldim, bir qaranglar. O'zi bosib yurar ekan avtomatik. Kichkina sabr aychalar bolalar. Mana bu yerda 11 ta robuska esa 5 ta ishchi qo'shimcha o'ziga qanaqadir yana sponge berar ekan, unaqa narsa, keyin yana qanaqadir narsa knopka berar, knopka. Hozir 11 robuska olib ko'ramiz bolalar. Menga mana qanaqa narsa ham berdi. Yo, va knopka ham berdi menimcha. Knopka qayerda? Knopka ham beringlar bolalar, knopka ham. Mana bular вообще tez tozalasa bo'ladi menimcha. Yana bilmadim. Hoppa, buni betga qo'yib olamiz. Menga bergan knopkasi qana bolalar? 2x mana qilsagan bo'lar ekan bitta. 2x pulimizni 2x qilib beradi, bitta 5 robuxga atigi bolalar. 4x qilib berar ekan pulimiz atigi 18 robuxga. Yo'q, bo'ldi, ular kerak emas bolalar. Mayta zonamizni kuchaytirsak ham bo'ladi, lekin uni qilib o'tirmaymiz bolalar. 3 ta rebus qilsak bo'ladi, mayta yangi bir shop ochilar ekan, do'kon. Keyin mayta rebusga nima kerak? 20 ga pul kerak ekan. Hoppa, 20 ga rebus qo'ramiz. Voy, ishlarim yo'qolib ketdi-ku meni. 11 ta robux yo'gandim ishlarimda. Afsuski yo'qolib ketdi. Mana bu yerda nimalar bor? O'y, qimmat robux ekan bular. 5x ga o'tib olsak, bu yerda 5x roll. Bitta ishlatsak bo'lar ekan 8 ta robuxga qani. 5x li omad bilan bo'ldi. Qani. Musulasa shutka bo'ldi. Bunga bunaqa narsa tavsiya qilinar ekan. Sponge. Mana sponge bilan o'z tozalaymiz bo'ldi. Oy, bu вообще kir bo'lib ketibdi-ku bu. Qani normalniy knopkami? Sekundaga qancha pul berar ekan hozir ko'ramiz. Oy, manakilar hozir 200 dollardan berish boshlabdi-ku. Yo'q, bunisi vaqt dahshat-ku. Ishchi olib qo'yamiz hozir bo'ldi. Ishchi olib qo'ysak bizga juda ham yordam beradi. Yana bitta ishchi olish 12 robux ekan. Yo'q. Mayli bo'ldi, o'sha ishchimiz hozir pul ishlab turaversa, mana bu yerda hozir biz mashinaga kirib ketaverar ekanda. Men uni kuchaytirmoqchi edim. Davomli knopkamiz. Endi mana buni kuchaytiramiz bo'ldi. Tezroq toza bo'ladi va mana yaltiratadigan narsamiz bor. Mana yerda tozalaydigan narsamiz ham bor. Yana pulga tozalab chiqaveramiz. Qolgani o'zi robux so'rayapti-ku, yoki pulimiz yetmaydimi, shuni tushunmadim men bunda. Ayt omadni ham kuchaytirsa bo'ladi va speedni ham kuchaytirsa bo'lar ekan. O'zimizga hozir pullarni yig'ib, sal-pal o'zimiz kuchaytirib olamiz. 15 ga pulimiz bor. Reverse kelsa bizga 285 ming dollar pul kerak ekan. Yo'q. Mayli, necha bo'ldi? Mana bu yerda, mana chiqar ekan bu kuchaytirish ham, faqat pul kerak ekan. Endi bu yerda upgrade. Upgrade'ga kirsak, upgrade'da yana kuchaytiradigan narsalar bo'lishi kerak. Oy, tezligimizni, mana knopkamizni va ishchilarimizni ham kuchaytirsa bo'lar ekan. Bu ishchilarimizni tezligi ekan. Keyin bu nima bu? Every swap bank holds more charges. Bu ko'proq knopkalarni tozalashimiz mumkin. Yangi anolar bilan, mana spongelar bilan. Biz hozir tezligimizni ozgina kuchaytirib qo'yamiz. Tezligimiz chunki juda ham sekin yuryapti personajimiz. Sal tez yurib, mana bu pullarni ham yig'ib olishimiz kerak. Kichkina samoraga yordamlasha olamiz.
Zo'r. O'sha 20 aka pulimiz bor, normalniy. Agar ko'proq knopka qo'ysak, ko'proq knopka o'shalar juda ham yordam beradi bizga tozalashga. Qani, mana ham kuchaytirib qo'yamiz, yaxshi. Qani endi sponj bilan tozalashimiz kerak buni. Tez-tez tozalab tashlaymiz, juda ham tez toza bo'ladi endi, chunki bizda normalniy sponj olib kuchaytirib qo'yganmiz. Mana endi omaddan o'chirsa bo'ladi. Agar bizga normalniy sponj chiqib qoladigan bo'lsa, bo'ladi. Undan keyin bizni vaqt tez tozalab, juda ham redki va mutatsiyali knopkalar olishimiz mumkin bo'ladi. 10 ga pulimiz bor, yana 15 ga soatiga o'zi offline 40 ga pul to'lar ekan. Juda ham kam ekan. Biz ona speedni kuchaytirib olamiz va x dan kuchaytiramiz. Bu omadimiz, bu aylanish tezligi. To'g'ri. Qani aylanishi nima tushadi bizga? Uy! Normalniy. Bunga mana bunaqa narsa kerak ekan, sponj kerak ekan. Uni sota olishimiz uchun albatta bizga pul kerak. Qani, mana sponj do'koniga kirib ko'ramiz. Brat sponj berib boring. Mana bunaqadan kerak ekan. Bunaqadan bizda bor-ku bo'ldi. Hoppa, bunga hozir artib olamiz. Yaxshi. Endi bunga artib ko'ramiz. Bunda mutatsiyalik. Voy, mana bunaqa knopka chiqar ekan. Bu sekundiga qancha beradi bitta bosganda? $300 dan berar ekan. Day bo'ldi. Mana tozalab tashlaymiz. Juda ham zo'r tozalanar ekan bunda. Qimmatroq narsa olishimiz kerak bo'ladi. Qimmatroq knopkalarni olishimiz uchun qimmatroq bunaqa tozalaydigan narsa olishimiz uchun sponjlarni olishimiz kerak. Day tozalab tashlaymiz tezroq. Yaxshi, bu knopkani ham qo'yamiz. Hoppa, bular ustida yugursak bo'ladi, juda ham ko'p pul beradi-ku bizga $300 dan bo'lsa. 40 ga pulimiz bor bo'ldi. Endi 40 ga bizga mana buni omadni kuchaytirishimiz kerak bo'ladi. Ko'proq, eng asosiysi omad bo'ldi. Mana normalniroq ish qiladigan bo'lsa, agar bizga chokolat bizda bor, bu misr bo'lmaydi. Undan ko'ra, yo'q, bunaqa ham bor. Bizga vashti kuchlisi zo'ri kerak. Voy! Bunga mana bunaqa kerak ekan. Bundan bor-ku menda. Da bo'ldi, bundan bor, yaxshi. Mana shunga qilib ko'ramiz. Oy. Bu endi qanchadan berar ekan, hozir ko'ramiz. Yashil knopka bizda hali yo'q edi. $500 dan berar ekan. Yo'q bo'ldi, $500 dan berar ekan. Tezroq tozalab, mana shu $500 knopkalardan joylashtirib tashlashimiz kerak ko'proq. Davay, qo'yiladi. Yana tozalaymiz, yana qo'yamiz. Davay, yaxshi. Nechta knopka bo'ldi shunda? Juda ham ko'p knopka bo'ldi. Kichkina samara tez pullarni ishlatib tashlasangiz to'g'ri bo'lardi hozir. Yangi sponj olamiz bo'ldi. Normalniy narsa chiqib qolsa, keyin yangi sponj olishimiz kerak. Bizga ko'p puldan berish boshlaydi keyin. Zo'r, o'sha P harfi bo'ldi. Buni ham qo'yamiz. Chotki 3 ta ribos qo'ysak, bizga yangi magazin ham ochiladi. O'shandan keyin vaqt tez kuchayamiz bo'ldi. Yangi magazinni ham ochib qo'yish kerak. Juda ham qiziq yangi magazinga. Davay. Uni yozlashni W ni ham qo'ydik. Oy, buni qara. Yashil knopka juda ham ko'payib ketdi. $500 dan beradi, hammasi bo'ldi. 78 ga pulim ham bor dashi. Endi biz buni yana 3 ta knopka tozalashga anastamiz qoldi. Yana 3 ta knopka tozalamiz xolos. 3 ta knopkaga tozalaymiz. Davay. Yana bosamiz. Yana buni tozalaymiz. Atigi bitta knopka qoldi bo'ldi. Yana bitta knopka tozalab olsak bo'ldi. Biz 10 ta knopkani tozalagan bo'lamiz. Bo'ldi, o'sha bu ham toza bo'ldi. Chotki bo'ldi. Buni ham qo'yib qo'yamiz. Zo'r. Hammasi $500 dan beradi bo'ldi. Kichkina samara mana shu yugur. Mat ishchi olsa bo'lmaydimi? Yo'q, ishchi olmas ekan bo'ldi. Demak, bitta tozaladik. Bizning narsamiz yo'q endi bo'ldi. Musli narsa berdi knopka. Bu, yo'q, bu $200 berar ekan hatto bu. Короче, biz hozir anaqa qilishimiz kerak. Buni to'ldirishimiz esa Roblox turar ekan. Endi to'ldirish maqsadimiz oldin va roll qilishimiz kerak ekanda, aylantirib keyin to'ldirar ekanmiz. Yo'q, metal so'p bo'ldi, bu вообще zo'r-ku. Bo'ldi. Undan ham zo'ri chiqdi. Bunga tozalab ko'ramiz bo'ldi. Temirlisimi bu? Bu qanchadan berar ekan eng qizig'i? To'xtanglar. $600 dan berar ekan. Bu ancha zo'r ekan bo'ldi bunisi ham. Buni ham 10 ta knopka joylashtirib qo'yadigan bo'lsak, bizda normalniy bo'lib ketadi ishlarimiz. Davay, mana shunday qilib tashlaymiz. Zo'r. Polностью tozalab tashlaymiz. Yaxshi. Bundan ham 10 ta knopkani tozalab ancha qo'yib yuboramiz. Ezgun 3-chi kun, 4-chi knopkamiz ekan bu ishi. Zo'r, tez tozalashimiz kerak. Mana bu yerda tozalashda levelini o'chirib qo'yishimiz kerak. 200 ga pulim bor menda. Hozir reverse qilsa bo'ladi bizga bo'ldi. Yangi reverse'imizga 285 ga pul kerak atigi. Pulimizni ishlatmay tursak, biz tezroq ana ishlaymiz bo'ldi. Reverse qilamiz. Mana ham kuchaytiramiz, davay. Tez olamiz. Oy, yaxshi. X knopkasi, yangi knopka. Tez mana bilan bos, samara, mana shuni bos, ko'p pul beradi juda ham. Q harfini ham olamiz tez. Qga kimning ismi bor bo'ldi? Kimning ismi qadam boshlanadi? Kommentariyga yozib qoldirsin. Qani, mana bu yerda endi. Obunachilar ham kelib yonimda chatga yozib o'tirishdan boshqasini bilmaydi bo'ldi. Yoki iltimos bor deydi. Men video o'tiribman-ku. Qanaqa iltimos?
Day bo'ldi, mana tozalaymiz yana. Bittagina qopdi xolos. Mayli bo'ldi. Bitta bo'lsa ham 10 ta knopka maytga joylashtirib oldim. Voy, mana shu ustida yuradigan bo'lsa biza $600 pul beradi. Reverse'ga polностью past tayyormiz. Reverse'ga hozir tayyor qilib tashlaymiz. 280 nechir ka bo'lsa bo'ldi. Davay, hozir tozalab yuboramiz. Oy, yaxshi, 280, 285 bo'ldi. Reverse'ga tayyormiz biz bo'ldi. Reverse qilamiz, let's go. Bizga keyin 4x pul beradi bo'ldi. Pullarimizni vaqti ko'paytirib beradi. Uy, pulimiz ko'payishini qaranglar. Pulimiz ko'payishini qaranglar. 100 ga bo'lib ketdi o'sha bo'ldi. Ayt ish sotib olishimiz kerak bo'ldi. Ishchi o'zlarimizga ikkita ish sotib olsak bo'lar ekan endi. Ikkita ishchi bizga soqqa ishlaydi. Biz endi knopkalarni ko'paytirishimiz kerak. Bitta knopka qo'yilmagan har joyda tiqilib yotibdi bo'ldi. Endi 8 Robuxga $1,5 million olsak bo'lar ekan bo'ldi. Nima deysizlar? $1,5 million olamiz 8 Robuxga. Yaxshi. Ha, endi berdi. Oy. $1,5 million bo'ldi. Endi biz omadni kuchaytiramiz. Navbatdagi omadimiz juda ham qaytib ketibdi orqaga. Reverse qilganimizdan keyin mana shu omadni juda ham kuchaytirib tashlaymiz. Buni kuchaytirib olgandan keyin o'zimizga sponj ham olishimiz kerak. Sponj yangi latta olishimiz kerak. Mana kuchaytirib olamiz. Sekundani ham tezroq aylanadigan bo'lsin-mi? 2 soat aylanib o'tirgan kerak emas menga. Keyin buni kuchaytiramiz o'g'lar. Tezlashtirib bizlarga tozalashtirib beradigan. Qani yana 100 ga pulimiz bor. Bir obunasi buni qaranglar. Obunachi yugurib o'tdi ustida. Короче, biz mana shu transport. Bu yaltiraydigan bu. 2x bo'ldi, yaltiraydiganmiz. Yaxshi. Mana 2x qilib qo'yishimiz kerak bo'ldi. Buni ham 2x qilib qo'ydik. Ikkalasi ham 2x dan bo'ldi endi. Endi biz mana aylantirib ko'radigan bo'lsak, bizga normalnisi tushsa hozir o'sha normalnisida aniq qilib tashlaymiz, tozalab tashlaymiz knopkachalarni. Qani? Musturi tushdi-ku. Bo'lmaydi bu bo'ldi. Eng arzoni bu. Qanday pullarni yig'ib olamiz, sarfa yog'lanishib olamiz. Yana shunaqa tushdi. Yo'q bo'ldi. Normalniroq narsa tushishini kutdim. Qani iltimos. Yo'q, bu bo'lmaydi. Qaranglar, men 16 degan soni kuchli bo'lish kerak. Bu 2 bu bo'lmaydi bo'ldi. Men soni qanchalik ko'p bo'lsa, shunchalik zo'r bo'ladi. Oy yo'q, vallahi, mustur ekan bu. Jamolov o'ynagan ekan, $22 million puli bor. Metalni narsa tushdi bizga. Sovun. Bunaqa kerak ekan menga, yo'q. Buni olish qancha bo'ldi? 3-reverse ekan, 126. Yo'q bo'ldi. Menga zo'r tushdi, lekin buni ololmas ekanman. Mayli, necha bo'ldi? Davay bo'ldi. WhatsApp obunachilar, shu aka kibr umuman yozmaydilar. Qarol qiling 3 reverselik. Da bo'ldi. Let's go. Mayli, 4 bo'ldi. Qanada? Nima bu bo'ldi? Yo'q, buni qaranglar. Bunga vaqti qimmat sovun kerak. Yo'q. Jamolovda bo'yagan sovuni, Jamolovda bor ekan. Mayda Grasli tushdi. Yo'q, bu bo'lmaydi bo'ldi, bu bo'lmaydi. Kibr ekanlar deb yozibdi. Oy, mana marojni. Marojni olamizmi? Marojnini olurlar ekanmiz bo'ldi. Marojni oldim. Oy, marojni oldim, marojni. Zo'r bo'ldi. Dank qilamiz. Marojnini hozir klaviaturani tozalab ko'ramiz. Marojni bilan tozalar ekanmiz. Qancha berar ekan sekundiga bo'ldi? Bu bitta bosganda 4 ga 5 gadan berar ekan. Jamal bo'lib qoldi. Respan qordi. Davay bo'lib $1 million pulimiz bor. Bitta klaviaturani hammasini joylashtirib tashlaymiz mana bu yerga. Zo'r, vaqti bo'ldi. Marojniga tushgan qaranglar-da. Bundan ham dahshat tushdi ko'rdilar bo'ldi, lekin biz ana savonimiz yo'q edi. Unga savon emas, sponjimiz yo'q edi unga mos. Qimmat sponj ekan. U ham esa 3-reverse berilgan ekan bu. $2,5 million ga yana reverse qo'ysa bo'ladi. Bizga juda ham ko'p ishchilar kerak edi. Buncha katta bu. Ko'zimga katta ko'rinadi, rostdan kattami bu yoki? Yo'q. 5 gadan berar ekan bular hammasi. Mo't bilan kuchaytirish o'sha qimmatlashib ketyapti bular. Yur keycap couch space lastis 60 minut birma. Davay. Buni ham qo'ydik. Mutassali bo'libdi mana. Yaltirashini qaranglar-da. Buncha yaltiraydi. Davay, buni ham tozalab tashlaymiz sразу. 3 ta knopka aniq qilsak bo'ladi, yana tozalab tashlasak bo'ladi. Mo'timiz pashti to'ldi bo'ldi. Yangi zona ochib qo'yamiz. Eski kerak emas bo'lgan kampul beradigan knopkalarni yo'qotib, yangi knopkalarni qo'yib qo'yamiz aytga bo'ldi. Davay. Mana knopkani ham qo'yamiz. Chotki, yaxshi. Bizdir nano bo'layotgan ekan bo'ldi. Mutassali narsa bo'layapti ekan. Bo'ldi, video o'ylabdilar, taxmin qildim, ko'p o'ynamaydilar o'zi debdilar. Da, конечно bo'ldi. Men video qilayotgan paytim kirgan xolos. Video qilayotgan paytim. Davay, mana uni ochamiz yana. Qolmabdi-ku menda. Muzikasini olib qo'ydim. Mayli, necha bo'ldi? Mana shu tursin. Oy, bizga juda ham ko'p pul beryapti endi. $2,5 million pulimiz bor. Oy.
Bunisi boshqa gap. Yangi sponj olishimiz uchun biz reverse qilishimiz kerak ekan. Tamam, aylantiraylik-da, qanaqa bizga sovun tushirkan. Beko aka ayting. Nima deyapti? Bo'ya kirib bir narsalar qiladilar, video bo'lsa men ham qatnashay. Video deb yozib qo'yaylik, bola. Video olyapman-ku men. Mana tozalaymiz, musor qiladir yana, musor. Bizga qanaqa sovun tushdi? Yo'q, bu ham bo'lmaydi bo'ldi. Normalniroq sovun kirib bizga. Yo'q. Bunga o'xshaydi bo'lardi, bu qanaqa edi bu? Bu menimcha musor bu ham bo'ldi. Yo'q, bu bo'lmas edi. Normalniroq kerak. Yo'q, 1.4, 4lik bo'lmaydi bo'ldi. Qimmat kerak. Oy, men qanaqa? Buni ostiga 4,5 million dollar ekan bo'ldi. Easy olib qo'yamiz hozir. 4,5 million pul tashlaylik, 4,5 million atiga bo'ldi. Kichkina samuroychalar. Davay bo'ldi. Javob dedi, aka men knopkangizni bossam pul beryaptimi ayting. Yo'q, bermayapti, yo'q. Yo'q, berayotgani yo'q, Jamolov. 4 million pul yig'ildi menda. Bu yerga sponj qancha edi narxi bo'ldi? Sponj olamizmi? Mana lavalik narsa, knopka qoldi, ana qilamiz hozir. Lavalik knopka paydo qilamiz hozir, bo'ldi. Davay. Oy, 4,5 million pashti bo'ldi. 4,5 million. 4,5 million talik endi sponj olamiz. Yaxshi, bu qanaqa bu? Bunga mana to'ldiramiz lavadan. Oy. Qan lavaga qanchadan beradi bo'lsa? Oy, lavalik klaviatura bo'la buni qaranglar. Qanchadan 12 dan beryapti. 12 dan lavalik klaviaturani tozalab tashlaymiz hozir. Davay, ikkita bo'ldi. Davay, tez. Kichkina samuraychilar, tez bosinglar. Mana hammasini tozalab tashlaymanmi? Zo'r. B o'zimning ismimga bo'ldi, B harfi. Klaviaturani qo'yib qo'ydik. Mana kimning ismiga K. Kidan kim bor? Kamol, Kamron, Kamoliddin. I bo'ldi, Islom. Ismoil. Ama chotki, mana S ga bo'ldi. Sizdan kimlar bor? Siroj deyapti bo'ldi. Siroj boy. Короче, bo'ldi, kompyuterga yozib qoldilar o'zingizning isminglarni. X ga bo'ldi, X. Xdan kim bor? Amir. Hasan Husan bor bo'ldi. Hasan Husanlar. Ndan kim bor? N. S ruschasi. Bu sizdan ism yo'q menimcha bizda. Bizda ichida ishlatiladi faqat bo'ldi. Davay, mana oxirgi knopkamiz bo'ldi. Oy. T harfiga bo'ldi. Oxirgi knopkani qo'ydik. Hammasi 10 dan berar ekan, buni qaranglar bo'ldi. Easy reverse'dan qo'rar ekanmiz bo'ldi. Короче, bo'ldi, mana shu nima videoni tugataman bo'ldi. Bazamiz normal o'xshatirib bo'ldik. Keyingi videoda bundan keyin reverse qilib ham pulimizni ko'paytirib ham bo'ldi. 3-reverse narsani ochamiz bo'ldi. Videoga like bosgan, yo'q qo'yishni bela bo'ldi. Keyin ko'rishguncha xayr.